Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 7-bobi yakunlovchi qoidalar haqida bo'lib, ushbu bob 50-dan 58-gacha jami 9 ta moddani o'z ichiga oladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 50-moddasi yo'l harakati sohasida ilm-fan yutuqlaridan foydalanish haqida bo'lib, uning mazmuni quyidagicha. Yo'l harakatini tashkil etish samaradorligini, yo'llarning o'tkazuvchanlik qobiliyatini oshirish, yo'l harakati ishtirokchilari uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida maxsus vakolatli davlat organlari tizimida yo'l harakati sohasida ilmiy tadqiqotlarni amalga oshiruvchi tuzilmalar tashkil etilishi mumkin. Ilm fan yutuqlaridan yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha ilmiy tadqiqotlar natijalaridan maxsus vakolatli davlat organlari tomonidan yo'l harakatini tashkil etish chog'ida, shu jumladan yo'l harakatini tashkil etishning axborot tizimlari va texnik vositalarini takomillashtirish uchun foydalaniladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 51-moddasi yo'l harakati sohasidagi davlat nazorati haqida bo'lib, davlat nazorati quyidagicha amalga oshiriladi. Yo'l harakati sohasidagi davlat nazorati yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilik talablari buzilishlarini bartaraf etish haqidagi taqdimnomalarning bajarilishini o'rganish, yo'l harakatini tashkil etish borasida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida amalga oshiriladi. Yo'l harakati sohasidagi davlat nazoratini tegishli davlat organlari hamda tashkilotlar qonunchilikda belgilangan hollarda va tartibda amalga oshiradi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 52-moddasi yo'l harakati sohasidagi tadbirlarni moliyaviy va moddiy texnika jihatdan ta'minlash haqida bo'lib, yo'l harakati sohasidagi tadbirlarni moliyaviy jihatdan ta'minlash O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti mablag'lari va qonunchilikda taqiqlanmagan boshqa manbalar hisobidan amalga oshiriladi. Yo'l harakati sohasidagi tadbirlarni moddiy texnika jihatdan ta'minlash tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 53-moddasi nizolarni hal etish haqida bo'lib, yo'l harakati sohasidagi nizolar qonunchilikda belgilangan tartibda hal etiladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 54-moddasi yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilikni buzganlik uchun javobgarlik haqida bo'lib, yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilikni buzganlikda aybdor shaxslar belgilangan tartibda javobgar bo'ladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 55-moddasi O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga qo'shimchalar kiritish, shuningdek, ayrim qonun hujjatlarini o'z kuchini yo'qotgan deb topish haqida bo'lib, uning mazmuni quyidagicha. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 147-moddasiga quyidagi qo'shimchalar kiritilishi, ya'ni nomi qoidalarni buzish degan so'zlardan keyin yo'l harakatini tashkil etish talablarini bajarmaslik degan so'zlar bilan to'ldirilishi. Ikkinchi qismi choralarni ko'rmaslik degan so'zlardan keyin, shuningdek, yo'l harakatini tashkil etish talablarini bajarmaslik degan so'zlar bilan to'ldirilishi belgilandi. Quyidagilar o'z kuchini yo'qotgan deb topilishi belgilandi. O'zbekiston Respublikasining 1999-yil 19-avgustda qabul qilingan yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi 818-sonli qonuni, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining 1999-yil 19-avgustda qabul qilingan yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini amalga kiritish haqidagi 819-sonli qarori, O'zbekiston Respublikasining 2006-yil 6-aprelda qabul qilingan mahsulotlar va xizmatlarni sertifikatlashtirish tartib-taomillari soddalashtirilganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O.R.Q. 31-sonli qonunining 5-moddasi, O'zbekiston Respublikasining 2007-yil 5-aprelda qabul qilingan yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirishlar kiritish haqidagi O.R.Q. 82-sonli qonuni, O'zbekiston Respublikasining 2013-yil 10-aprelda qabul qilingan yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi O.R.Q. 348-sonli qonuni, O'zbekiston Respublikasining 2015-yil 29-dekabrda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O.R.Q. 396-sonli qonunining 18-moddasi, O'zbekiston Respublikasining 2021-yil 21-aprelda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi O.R.Q. 683-sonli qonunining 108-moddasi, O'zbekiston Respublikasining 2021-yil 12-oktyabrda qabul qilingan litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib-taomillari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilinganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi O.R.Q. 721-sonli qonunining 15-moddasi, yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 56-moddasi ushbu qonunning ijrosini, yetkazilishini, mohiyati va ahamiyati tushuntirilishini ta'minlash haqida bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Transport vazirligi va boshqa manfaatdor tashkilotlar ushbu qonunning ijrosini, ijrochilarga yetkazilishini hamda mohiyati va ahamiyati aholi o'rtasida tushuntirilishini ta'minlash kerakligi belgilangan. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 57-moddasi qonunchilikni ushbu qonunga muvofiqlashtirish haqida bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi ushbu qonun 20-moddasining 2-qismi talablari ham hisobga olinadigan tashqi reklama va axborot obyektlari konstruksiyalari xavfsizligining umumiy texnik reglamentini ishlab chiqishi va tasdiqlashi, hukumat qarorlarini ushbu qonunga muvofiqlashtirishi, respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari ushbu qonunga zid bo'lgan o'z normativ huquqiy hujjatlarini qayta ko'rib chiqishlari va bekor qilishlarini ta'minlash kerakligi belgilangan.
Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 58-moddasi ushbu qonunning kuchga kirish haqida bo'lib, ushbu qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 6 oy o'tgach kuchga kirishi belgilangan. O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati to'g'risidagi O'RQ 900-qonuni 7 bob 58-modda, shuningdek, transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar ro'yxati ilovasidan iborat.